İbrahim aleyhisselam Hacer anamızga uylandılar da Hacer anamız Mısri bo'lgan, Mısırlık bo'lgan. Uylanganlardan keyin Sara anamızdan farzand bo'lmadi. Keyin Hacer anamız o'g'il ko'rdilar da endi chaqaloq nechidir oylik chaqaloq, 1 yoshga kirgan chaqaloqni İbrahim aleyhisselam farzandlarini olib tuyada. Mash sahroga mana Ka'bani joyiga tashlab ketganlar 15 metr buyog'iga tashlab ketganlar. Shunda tuyadan ham tushmaganlar, tushirib shunda Hojar onamiz aytdilar. So'radilarki, meni tashlab ketishingizga Alloh buyuryaptimi? Yoki o'zingiz ixtiyoringiz bilan tashlab ketyapsizmi deganda Alloh buyuryapti degan. Ha, bo'pti, bo'lmasam ketavering. Agar Alloh buyuradigan bo'lsa, meni zoyiq tashlab qo'ymaydi dedilar-da, shu yerda qolganlar. Oradan azgina fursat o'tgandan keyin suv yo'q. Emizaman desa süt yo'q. Kemani Safo, Safo tog'i Abu tog'. O'sha Ka'bani oldidan Safoga qarasa sarob, haligi suvga o'xshab miltillab ko'rinadi. Safoga yugurib borsalar, keyin Marvada suv ko'rinadi, u sarobligi bilinadi. Marvaga yugurib ketadilar. Keyin Marvada ko'rib, Safoga qarasa yana suv ko'rinadi, bu sarobligini bilib yana qaytadilar. 7 marta yugurganlarda ana o'sha Hojar onamizni yugurishidan mana shu bizni Safo Marvani orasini sa'y qilishlik sunnatga aylangan. Undan keyin Ismoil alayhissalomni bir rivoyat aytadi, yig'lab oyoqlarini yerga urganda o'sha oyoqlarining tagidan Zamzam chiqdi deydi. Ba'zilar aytadiki, Jabroil alayhissalom deydi, xastalari bilan kelib bir urdi shu oyoqlarini ostiga. O'sha yerdan Zamzam chiqib ketdi. Keyin İsmail aleyhisselamni oldilariga yugurib borib haligi Zamzamni suv toshib chiqib ketayotganda ko'lmak qiladilar-da to'xta to'xta dedilar. Ya'ni Zamzam dedilar. Zamzam to'xta to'xta degani. O'shanday qilib ko'lmakcha bo'lib qoladi, suv bo'ladi. Suv nihoyatda totli, shirin suv. Osa tagidan chiqaveradi, tugamaydi, lekin o'zi oqib chiqmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar dedi Hojir onamiz shu Zamzamni to'xta demaganlarida hozir chashma bo'lib oqayotgan bo'lardi dedilar. 60-yillarda Sobuni degan zot borlarda, Sobuni degan yaqinda Turkiyada olamdan o'tdilar. Muhammad Ali Sobuni degan olim zotni oldiga ustozimiz shayx hazratlarini otalari Muhammad Yusuf kel o'zlari Muhammad Sodiq Muhammad ustozimiz ikkalalari uylariga kirganlar. O'sha Makkaga kelgan paytlarida ham Ka'bani chekirganlar, ham Sobunining uylariga kirganlar. Sobuni rahmatullohining uylariga kirsalar, bitta rasmni ko'radi. Portret osib qo'yilgan rasmda Ka'bani atrofini odamlar suvda suzib tavof qilyapti. Katta bitta yog'och ham turibdi, osilib olgan. Odamlar cho'milib, ya'ni suv sathi eshikka qarasalar, endi qo'llarini ko'tarib turibdi-ku, Ka'bani eshigini balandligi. O'sha yergacha yaqinlashib qolgan suv. Keyin hazratimizni otalari so'ragan ekan, haligi rassom ijod qilgan ekanda desa, yo'q, bu ijod emas, bu bo'lgan narsa deganlar. Haqiqatda shu narsa bo'lgan ekan. Bir yili 60-yilda suv bosgan, yana qattiq yomg'ir yoqqan, jala quygan, Ka'bani eshigigacha kelgan Sobuni aytadilar, meni o'g'ilcham bor edi dedilar. Ota qo'yvoriman, suzib borib tavof qilaman deganda, yo'q, to'xta o'g'lim deb qo'lini ushlab qolganman. Shunda odamlar suzib tavof qilyapti-yu, qaranglar, suv dedilar ko'tarilib boryapti. Zamzam o'shandan alohida bo'lib, mana shuncha balandlikda otilib turibdi dedilar. Mana suv turibdi. Zamzam mana shuncha bo'yi otilib, chashma bo'lib, yo haligi tinniq bo'lib turibdi dedilar. Suv ko'tarilsa, Zamzam ham ko'tariladi, tushsa tushadi dedilar. Borib o'shanga borib suzib borib Zamzamdan olib ichgan odamlar. Xudoning qudrati bo'lmasam Zamzam o'zi otiladigan suv emas. Lekin o'sha paytda otiltirib qo'ygan. Boyagi suvdan ozgina ko'tarib bildirib qo'ygan Zamzamligini. Borib haligi suzib borib ichar ekan tavof qilayotganlar. Keyin suv tushsa Zamzam ham tushgan. Men o'z ko'zim bilan ko'rganman shuni deb Sobir rahmatlari ustozimiz otalariga gapirib berganlar. Endi mana bu yerda yashil chiroq ko'ryapsizlar, yashil chiroq.
Bu ikisi tog'ning o'rtasida chuqurroq joy bo'lgan. Sal chuqurroq Makka ahlimda qarasa odamlar ko'rinadigan joy bo'lgan. Madinadan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalari kelib hali Safo Marvani o'rtasida sayyi qilayotgan paytda mushriklar bunday qarasa ko'rinadigan joy bo'lganda sahobalar charchab ketayotganda Rasululloh aytganlar, "Yo, bu yerda gavdalaringni ko'taringlar. Polvon yugurishib yugurib o'tinglar." Hatto mushriklar qarab turibdi. Agar ular ko'rsa bizni charchaganimizni bostirib kelib ular o'ldiradi. Shunda hammalardan shu yerga kelganda yugurib o'tishgan. O'sha bilan sunnat bo'lib qolib ketgan. Ular qarar ekan, odamlar hech qanaqa charchagani bilinmasa ham qo'rqib ketaverar ekan. Bular hech charchamas ekanda deb. O'sha bilan sunnat bo'lib qolgan. Buni tarixi mana shunaqa. Safo Marvaning o'rtasi 450 metr. 7 marta tavof qilgandan keyin Marvadan chiqib soch oldirish bilan umra tugaydi. Qani marhamat, bu yoqqa yuramiz.